Bugun sizlar bilan vodiyda top 3 ta turar joy majmuasini ko'rib chiqamiz. Birinchisi Farg'ona shahrida San'at saroyi oldida qurilayotgan Rich House o'zining Green Park loyihasini e'lon qiladi. Bu turar joy majmua Farg'onada yagona bo'lib, o'zining penthouse, ya'ni 13-etajda restoranlargacha bo'ladi. Asosiysi ayollar va erkaklar uchun bo'lgan alohida lift ham bor. Proyekt hozirgi narxi har bir kvadrat metr uchun skidkada $980 dan va bu narx $1200 ga oshishi kutilyapti. Ikkinchisi Andijonda eng sifatli va qimmat uylardan biri bo'lgan Brand House turar joy majmuasi. Hozirgi narxi har bir kvadrat metr uchun 14 million so'm. Bu turar joy majmuasida eshik deraza romlari Belorussiyadan ishlab chiqarilgan bo'lib, italyanskiy isitish tizimiga ega va $45,000 lik lift ham bor. Uchinchisi Namanganda eng qimmat uylardan biri hisoblangan neoklassik turar joy majmuasi. Hozirgi paytda uylar soni kam qolgani sababli ikkinchi o'rinni egallab turgan Oxygen House. Har bir kvadrat metr narxi $630. Agarda siz vodiydagi uylar haqida ko'proq ma'lumot olishni istasangiz, bizning sahifamizga obuna bo'ling. Choyim ichsam bo'ladimi?